Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi gilamimiz mana Samarqandni barqit gilami. Mana materiallari. Rosa chiroyli. Yangi gilam. Aybi yo'q, nuqsoni yo'q. Размер i 4 ga 5. Ko'raverasizlar. Rosa chiroyli narsa ekan. Nima deysiz endi, Qobiljon? Bu 4 ga 5 gilomimizni nechi pul qo'yamiz endi? 1 million 100 ming qo'yib yuboraver, Qobiljon. Qancha ekan? 1 million 100 mingga qo'yib qo'yaver. 1 million 100 mingga. Hı? Men ham narxli har safar meyasidan siz boshqa narx aytib yuboryapsiz-ku. Ha, bo'pti. Sen ham aytganing bo'lsin, bo'pti. Qo'y narx. Shu 4 ga 5 gilamimizni obunachilarimizga 1 millionga berib yuboramiz. 1 millionga? Samarqand sak gilomi, hech qanaqa defekti yo'q. 4 ga 5 доставка sini yetkazib olib borib beramiz. 1 millionga berib yuboramiz. Payt shahar ichi. Mana, hurmatli mijozlar, ko'rib olishlar mumkin. Chiroyli gilam. 1 million bo'ldimi endi? 1 millionga beramiz. Размер i? 4 ga 5. Ha, yaxshi. Gap gap. Kelaverasizlar, shoshilinglar. Manzilimiz o'sha.